jon bever shaytonning xuragi sakkizinchi bob larzaga solinishi mumkin bo'lgan hamma narsa larzaga solinadi u endi shunday va'dani berdi men yana bir marta faqat yerni emas balki osmonni ham larzaga solaman yana bir marta degan so'z esa larzaga solinmaydiganning qolishi uchun larzaga solinadigan o'tkinchi narsaning o'zgarishini bildiradi ibroniylarga o'n ikki yigirma olti yigirma yetti biz avvalgi bobda xudo so'zining vahiysi iso masih o'z jamoatini quradigan poydevor ekanligini ko'rdik biz hattoki boshqa shogirdlar vasvasaga tushib xafa bo'lib ketganlarida ham shimyon Pitor iso masih bilan qolganini ko'rdik hatto iso masih unga ketish imkonini berganida ham shimyon pitor yuragida mustahkamlangan so'z bilan javob qaytardi keling endi iso masih xoinlarcha tutib berilgan tundagi shimyon pitorning ikkinchi marta sinalishini ko'rib chiqamiz iso masih o'zining o'n ikkita havoriylari bilan birga kechlikda minnatdorchilik bildirib o'tirganida hayratga soladigan narsani aytdi mana menga xiyonat qiluvchining qo'li ham men bilan birga shu dasturxon atrofidadir biroq inson o'g'li oldindan belgilab qo'yilgan yo'ldan ketmoqda ammo unga xiyonat qiluvchining holiga voy luqo yigirma ikki yigirma bir yigirma ikki mana shunday xabar bugun iso masih bunday so'z aytib bomba tashladi degan bo'lar edik iso masih xoinlarcha tutib berilishini oldindan bilar edi ammo uning shogirdlari bu haqda birinchi marta eshitdilar u bilan boshidan birga bo'lgan uning yaqinlaridan biri uni xoinlarcha tutib berishini aytganida shogirdlarini qamrab olgan dahshatni tasavvur qila olasizmi sarosimada buni qiladigan oramizda kim ekan deya havoriylar bir biridan so'ray boshladilar luqo yigirma ikki yigirma uch ulardan biri xoinlik qilishi mumkinligidan ular qotib qolgan edilar biroq bu o'z uz o'zini imtihon qilishda ularning maqsadlari pok emas edi bizlar buni ularning suhbatlari xotimasidan bilamiz ularning o'z o'zlarini uz imtihon qilishlaridan maqsadlari xudbinona va kibrga to'la edi yozuvdagi shundoqqina keyingi oyatga nazar tashlang havoriylar orasida kim eng katta hisoblanmog'i kerak degan bahslashuv ham yuz berdi luqo yigirma ikki yigirma to'rt tasavvur qiling iso masih ularga ha demay o'zini oliy ruhoniylarning qo'llariga o'lim hukmi chiqarish uchun topshirilishini va uning ustidan masxara qilishlari qamchi bilan kaltaklashlarini va o'ldirishlari uchun rimliklarning qo'llariga topshirilishini aytdi buni qiladigan kishi esa u bilan bir dasturxonda o'tirganligini aytdi shogirdlar buning kimligini oydinlashtirish bilan boshladilar va ulardan kim kattaligi haqida bahslashish bilan tugatdilar bu juda xunuk deyarli meros uchun tortishayotgan bolalar kabi edi ularning iso masih bilan ishlari yo'q edi ular faqatgina hokimiyatga va mavqeiga erishish uchun sarosimaga tushib intilar edilar qanday tasavvur qilib bo'lmaydigan xudbinlik agar men iso masihning o'rnida bo'lganimda edi men imkon qadar ulardan men aytganimni ular eshitdimi buning ularga qizig'i bormi deya so'ragan bo'lar edim biz bu yerda ustoz u'z shogirdiga sevgi va sabr toqat bilan qanday munosabatda bo'lganligining misolini ko'ramiz ko'pchiligimiz iso masihning o'rnida sizlarning barchangiz qani bu yerdan yo'qolib qolinglarchi bu men uchun buyuk sinov vaqti sizlar esa faqat o'zingiz haqingizda o'ylayapsizlar degan bo'lar edim xafa bo'lish uchun yaxshi imkoniyat bu tortishuvni shogirdlar orasida kim birinchi boshlaganini topishimiz mumkin shimyon pitor chunki u guruhdagi eng ustun bo'lgan shaxs bo'lgan va odatdagidek birinchi bo'lib gapirishni boshlagan balki u ko'proq boshqa narsalarni suv ustida yurgan yolg'iz u ekanligini eslagandir yoki u iso masihning ilohiyligi haqidagi vahiyni birinchi bo'lib olganligini eslagandir yana u iso masih muso va eli haqida aytib berib o'zgarish tog'ida bo'lgan o'z kechinmalarini ular bilan bo'lisha olgandir bitor o'n ikki shogird orasida eng ortig'i ekanligiga ishonchi komilligi asossiz emas edi biroq bu ishonch sevgiga asoslanmagan edi uning poydevori mag'rurlik edi iso masih ularga qarab ular o'zlarini shohlikning o'g'illari kabi emas balki oddiy odamlardek tutayotganini aytdi podshohlar o'z xalqlari ustidan hukmronlik qiladilar elni boshqaruvchilarni oliy himmat deb ataydilar sizlar esa bunday bo'lmanglar aksincha orangizda kimki katta bo'lsa eng kichigiday bo'lsin kimki boshliq bo'lsa xizmatkorday bo'lsin mana qaysi biri katta yonboshlaganmi yoki xizmat qilib yurganmi yonboshlagan emasmi men esa orangizda xizmatkordayman luqo yigirma ikki yigirma besh yigirma yetti elakdan o'tkazishdan maqsad garchi shimyon pitor iso masihning kimligi haqida vahiy olgan bo'lsa ham u hali masihning itoatkorligiga ega emas edi u o'zining eski g'alabalari va mag'rurligidan qurilish materiali sifatida foydalanib o'z hayotini va xizmatini qurdi Paul bizni o'z poydevorimizni masihda qanday qurayotganimizni kuzatishga chorlaydi 1 korintliklarga 3:10. shimyon pitor xudoning shohligi uchun zarur bo'lgan maxsus materiallardan emas balki kuchli iroda va o'z uz o'ziga ishonish kabi materiallardan foydalandi uning xarakteri xudoning shohligi uchun o'zgarishi kerak edi u hozircha turmush tarzidan mag'rurlanishga suyanar edi birinchi yuxanno ikki o'n olti mag'rurlik hech qachon unga masihdagi o'z burchini bajarishga ruxsat bermaydi agarda mag'rurlik yengilmaganda edi oxir natijada mag'rurlik uni yo'q qilgan bo'lar edi yizikel 28:11-19 da ko'ramizki mag'rurlik xudoning mo'ylangan xeruvimi Lutsiferda topilgan va uning qulashiga olib kelgan illatdir endi esa iso masih shimyon petorga nima deganligini qarang shimyon mana shayton sizlarni bug'doy kabi sepib yuborishni so'radi luqo yigirma ikki o'ttiz bir mag'rurlik dushmanning kirishiga va shimyon pitorni sepib tashlashiga eshik ochib berdi sepish so'zi yunoncha siniazo so'zidan tarjima qilingan u elakdan o'tkazish g'alvirga silkitishni anglatadi timsoliy qilib aytganda ichki qo'zg'alish vositasida kimningdir iymonini qulash darajasigacha sinashdir agar iso masih hozirgi zamonaviy jamoatlardagi odamlar ega bo'lgan tushunchaga ega bo'lganida edi u do'stlar kelinglar ibodat qilamiz va shaytonning bu hujumini bog'laymiz biz shaytonga buni bizning sevimli shemyonimizga nisbatan qilishiga ruxsat bermaymiz degan bo'lar edi biroq qarang u nima dedi biroq men sen uchun ya'ni iymoning g'oyib bo'lmasligi uchun ibodat qildim toki sen bir kun qaytib kelganingda birodarlaringni mustahkamlagin luqo yigirma ikki o'ttiz ikki iso masih shimon pitorning qulashgacha olib boradigan kuchli tebranishdan qochishi uchun ibodat qilmadi u uning iymoni bu sinov jarayonida g'oyib bo'lmasligi uchun ibodat qildi iso masih buning natijasida shimon pitorga kerak bo'lgan yangi xulq atvor tug'ilishini bilar edi toki u o'z vazifasini bajara olsin va birodarlarini mustahkamlasin shimon pitor o'z iymonini yo'qotishi uchun shayton uni shunchalik kuchli tebratishga ruxsat so'ragan edi dushmanning niyati bu ulkan imkoniyatli juda ko'p vahiylar olgan odamni yo'q qilish edi biroq xudo bu larzaga solinishdan boshqa maqsadga ega edi va har doimgidek xudo shaytondan oldinda yurar edi u shimyon pitorda larzaga solinishi kerak bo'lgan hamma narsani larzaga solish uchun dushman uni vasvasaga solinishiga ruxsat berdi xudo xotinim lizaga narsaning larzaga solinishi uchun besh maqsadni ko'rsatdi birinchisi uni o'zining poydevoriga yaqinroq olib kelish ikkinchisi o'lik narsalarni yo'q qilish uchinchisi barcha yetilgan hosilni yig'ib olish to'rtinchisi uyg'otish beshinchisi birlashtirish va birgalikda aralashtirish toki u bundan so'ng ajralgan holda bo'lmasin xudbinlikka yoki mag'rurlikka asoslangan har qanday fikrlash yoki munosabat tozalanishdan o'tadi bu kuchli larzaga solinish natijasida shimyon pitorning har qanday o'z o'ziga ishonishi yo'qoladi va bor yo'g'i qolgani bu xudoning ishonchli poydevori bo'ladi u o'zining haqiqiy holatini o'lik bo'lganni yo'q qilinishini haqiqiy asos mustahkamlanib yitilgan hosil esa yig'ib olinishini tushunib yetadi u ortiq o'zining foydasi uchun harakat qilmaydi biroq rabbiyga to'liq ishonadi bitor iso masihga dadillik bilan so'zlab rabbiy men sen uchun zindonga ham o'limga ham borishga tayyorman dedi bu tasdiqlash ruhdan emas balki o'z uz o'ziga ishonishdan chiqdi u o'zidagi nuqsonni ko'rmadi yahudoni shimyon bilan solishtirganda ba'zilar pitorni mahmadana va qo'rqoq deb hisoblaydilar biroq getsemaniya bog'ida iso masihni qo'lga olish uchun askarlar kelganida u xanjarini shartta sug'urib olib oliy ruhoniy xizmatkorining o'ng qulog'ini kesib tashladi yuxanno 18:10. hamma qo'rqoqlar ham dushman askarlarining soni ularnikidan ortiq bo'lganida tajovuz qila olmaydi u kuchli odam edi biroq uning kuchi xudoning itoatkorligiga emas balki o'zining shaxsiga asoslangan edi zero elakdan o'tkazish hali boshlanmagan edi xuddi iso masih aytganidek bo'ldi Hadi masikh, tayyor, bagge, uşa, kızge, o, korkdi, va, iso masih uchun o'lishga tayyor to'la askarlar bo'lgan bog'ga xanjar bilan borgan aynan o'sha shimyon pitor kichkina xizmatkor qizga duch keldi u qizdan qo'rqdi va hattoki iso masihni bilishidan tondi ba'zilar odamlarning qoqilishiga asosan katta qiyinchiliklar majbur qiladi deb hisoblaydi biroq aynan ahamiyatsiz to'siqlar hammadan ko'proq tebratadi bu o'z o'ziga ishonishning zaif ekanligini ko'rsatadi so'ngra Pitor iso masihdan yana 2 marta tondi xo'roz qichqirdi va Pitor masihning so'zini eslab yig'ladi uning butun o'z o'ziga ishonishi larzaga solindi va u qachonlardir ko'tarila olishiga umid qildi shimyon Pitor va yahudo ishqoriyot ko'p narsalarda shu bilan birga iso masih hayotining so'nggi fojiaviy kunida ularning ikkalasi ham iso masihdan tonganligi dalilida o'xshashdirlar biroq bu ikki odamning o'rtasida muhim farq bor yahudo hech qachon iso masihni tanib bilishga shimyon kabi chanqoq emas edi yahudo iso masihni o'zining poydevori qilmagan edi go'yo u iso masihni sevar edi chunki uning ortidan ergashish uchun barcha narsani qoldirdi doimo uning odamlari orasida safarda yurdi hattoki qiyin quvg'in vaqtlarida u bilan qoldi u jinlarni quvdi kasallarni shifoladi va xushxabar aytdi iso masih voizlik qilish shifolash va jinlarni quvish uchun 11 ta emas o'n ikkita shogirdini yuborganini eslang biroq uning qurbonliklari iso masihga bo'lgan sevgisi va uning kim ekanligi haqidagi vahiy sababli emas edi yahudo eng boshidan o'zining maqsadi o'zining shaxsiy rejalariga ega edi u hech qachon o'zining g'arazli maqsadlari uchun tavba qilmadi uning xulq atvori shunday ifoda bilan ochiladi menga nima berasizlar 26, o, aldadı, va, matto yigirma olti o'n to'rt u foyda olish uchun aldadi va tilyog'malik qildi matto yigirma olti yigirma besh yahudo iso masihning xizmati uchun mo'ljallangan pullardan o'z shaxsiy maqsadlari uchun olar edi yuhanno o'n ikki to'rt olti bu ro'yxatni davom ettirish mumkin u garchi rabbiyning oldida uch yarim yil o'tkazgan bo'lsa ham uni tanib bilmadi pitor va yahudoning ikkalasi ham qilgan ishlariga afsus qildilar biroq yahudoda pitorda bo'lgan poydevor yo'q edi unda iso masihni tanib bilishga hech qachon chanqoqlik bo'lmaganligi tufayli u uncha ochilmagan agar yahudo iso masih haqidagi vahiyga ega bo'lganida edi u hech qachon uni xoinlarcha tutib bermagan bo'lar edi uning hayotiga kuchli bo'ron kelganida barchasi larzaga solindi va barbod bo'ldi qarang nima sodir bo'ldi shunda unga xiyonat qilgan yahudo uning hukm qilinganini ko'rib va tavba qilib oliy ruhoniylar va oqsoqollarga 30 kumush tangani qaytarib berdi begunoh qonga xiyonat qilib gunoh qildim dedi ular esa unga bu bilan nima ishimiz bor o'zing qara deyishdi u kumushlarni ba'batga tashlab chiqib ketdi va larzaga solinishi mumkin bo'lgan hamma narsa larzaga solindi borib o'zini osdi matto yigirma yetti uch besh u gunoh qilganini bildi va bundan afsus chekdi biroq u iso masihni bilmas edi u kimni xoinlarcha tutib berganini umuman tushunmadi u faqat men ayibsizning qonini to'kdim dedi agar u iso masihni pit or kabi bilganida edi u Rabbining ezguligini bilib uning oldiga qaytib kelgan va tavba qilgan bo'lar edi o'z o'zini o'ldirishi xudo inoyatidan tashqarida yashayotganligining yana bir harakati edi yahudo hattoki ustozining ortidan uch yil ergashganidan so'ng ham unda hech qanday poydevor paydo bo'lmadi masihiylikni qabul qilgan odamlarning ko'pchiligi gunohkorning ibodati bilan ibodat qilganlar jamoatga borganlar uning faol a'zosiga aylanganlar va muqaddas yozuvni o'qiganlar garchi ular iso masihni o'z og'izlari bilan tan olgan bo'lsalar ham biroq bularning barchasi iso masih haqiqatda kim ekanligi haqidagi vahiyni shaxsan olmasdan amalga oshgan ularga shafqatsiz sinovlar kelganida ular vasvasaga tushadilar xudodan xafa bo'ladilar va ortiq u bilan hech qanday aloqada bo'lishni xohlamaydilar men shaxsan o'zim bunday odamlarning xudo hech qachon men uchun hech nima qilgani yo'q yoki men masihiy bo'lishga harakat qildim lekin hayotim yanada achinarli ahvolga tushdi yoki men ibodat qildim va xudodan buni qilishni so'radim biroq u buni qilmadi deganlarini eshitganman ular o'zlarining hayotlarini hech qachon iso masihning oyoqlariga qo'ymaganlar ammo o'zlarining shaxsiy foydasi uchun uning ittifoqdoshi bo'lishiga uringanlar u ularga nimadir berishi mumkinligi uchungina unga xizmat qilganlar va osongina vasvasaga tushganlar ular undan osongina xafa bo'lganlar mana iso masih ularni qanday ta'riflaydi ular so'zni eshitganlarida shu zahoti uni quvonch bilan qabul qiladilar lekin o'zlarida ildizga ega emaslar va doimiy emaslar keyinchalik so'z uchun qayg'u yoki quvg'in bo'lganida o'sha zahoti vasvasaga tushadilar yunon tilida bu so'z norozi bo'ladilar qattiq g'azablanadilar xafa bo'ladilar qoqiladilar va o'ladilarni anglatadi mark 4:16-17 e'tibor bering u ularning hech qanday poydevorga ega bo'lmaganliklari tufayli o'sha zahoti vasvasaga tushishlarini aytdi biz nimada ildiz otishimiz lozim bu savolga javobni Efesliklarga 3:16-18 da topamiz bizlar sevgida ildiz otgan va o'rnatilgan bo'lishimiz lozim xudoga bo'lgan sevgi bizning poydevorimizdir iso masih kim o'z do'stlari uchun o'z jonini qurbon qilsa bundan buyukroq sevgi yo'qdir degan yuxanno 15:14. biz o'zimiz ishonmagan odamga jonimizni qurbon qila olmaymiz agar biz xudoga ishonish uchun uni yetarli darajada yaxshi bilmasak jonimizni unga qurbon qila olmaymiz biz xudoning tabiatini va xulq atvorini bilishimiz va anglashimiz kerak u hech qachon bizga zarar yetkazish maqsadi bilan biror narsa qilmasligiga ishonch bo'lishi kerak rabbiy har doim biz uchun bizning foydamizga xizmat qiladigan narsani izlaydi agar biz iymonni yo'qotmasak bizga umidni chippakka chiqaruvchi bo'lib ko'ringan narsani har doim bizga ezgulikka o'giradi xudo sevgidir unda hech qanday xudbinlik va yovuzlik yo'qdir bizni haloq qilishni xohlovchi bu shaytondir biz ko'pincha o'z hayotiy vaziyatlarimizga hozirgi vaqt miqyosida qaraymiz va bu haqiqiy manzarani buzib ko'rsatadi xudo esa bizning sinovlarimizga abadiylik miqyosida qaraydi agar biz o'zimizning vaziyatlarimizga cheklangan manfaatimiz nuqtai nazaridan qarasak ikkita narsa sodir bo'lishi mumkin birinchidan biz xudoning tozalashidan o'ta turib osongina yoki xudodan yoki uning xizmatchilarining biridan xafa bo'lishimiz mumkin ikkinchidan biz osongina dushman tomonidan aldanib qolishimiz mumkin shayton bizni hozirgi paytda to'g'ri bo'lib ko'ringan narsaga itaradi biroq uning tub rejasi bizning qulashimiz yoki o'lishimiz uchun hamma narsadan foydalanishdir biz xudoga qattiq umid qilganimizda uning g'amxo'rligidan ayrilmaymiz biz o'z uz o'zimiz uchun g'amxo'rlik qilish vasvasasiga tushmaymiz xudoning xulq atvoriga umid qilish dushman bizlarni xudoga umid qilishdan uzoqlashtirishga harakat qilishining yo'llaridan biri bu bizning xudoning xulq atvori haqidagi tushunchamizni buzib ko'rsatishdir u buni havva bilan adan bog'ida rostdan ham xudo bog'dagi hech bir daraxtdan yemanglar deb aytdimi deb so'raganida amalga oshirdi ibtido 3:1. u xudoning xulq atvorini buzib ko'rsatish uchun xudoning amrini buzib ko'rsatdi xudo bog'ning har bir daraxtidan bemalol yeyavergin faqat yaxshilik va yomonlikni bilish daraxtidan yemagin chunki undan yegan kuniyoq aniq o'lasan dedi ibtido ikki o'n olti o'n yetti aslida ilon havvaga xudo hamma yaxshi narsalarni sizlarga bermasdan o'zida saqlab turibdi de, de demoqchi edi ammo xudo mana bunga urg'u bergan edi sen hamma narsani bemalol yeyishing mumkin xudo odamzodga rohatlanishi uchun butun bog'ni berdi va bittasidan tashqari barcha mevalarni yeyishga ruxsat berdi ilon xudoga nisbatan havvaning fikrini shunday so'zlar bilan buzib ko'rsatdi xudo aslida sizlarga g'amxur emas u qanday yaxshi narsani sizlarga bermasdan o'zida tutib turibdi u balki siz tasavvur qilganingizdek sizni sevmaydi u u aftidan yaxshi xudo emas havva aldangan edi va xudoning xulq atvori haqidagi yolg'onga ishondi shundan so'ng gunoh qilish xohishi ko'tarildi chunki xudoning so'zi ortiq hayot so'zi emas edi u uning uchun qonunga aylandi gunohning kuchi qonundir 1 karimliklarga 15:56. dushman bugun ham shunday harakat qilmoqda u ota xudoning xulq atvorini uning bolalari ko'zlari o'ngida buzib ko'rsatmoqda bizning barchamiz o'z ustimizdan otalar o'qituvchilar boshliqlar yoki hokimlar shaxsida xudbin va sevmaydigan ma'lum hokimiyatlarga ega bo'lganmiz ular hokimiyat egalari bo'lganlari uchun ularning tabiatlarini xudoning xulq atvori bilan taqqoslash juda osondir chunki xudo eng cho'qqi hokimiyat egasidir dushman bizning yerlik otalarimizga nazarimizni buzib samodagi otamizning xulq atvorini mohirono buzib ko'rsatadi xudo iso masihning qaytishi oldidan otalarning yuragi bolalarga qaratilishini aytgan malahi to'rt olti rabbiyning xulq atvori va tabiati uning yetakchilarida aks etadi va bu shifolanishni tezlashtiruvchi bo'ladi xudo hech qachon sizga ziyon yetkazish yoki sizni halok qilish maqsadi bilan nimanidir qilmasligini va u hayotingizga nimanidir qilsa yoki qilmasa bularning hammasi sizning foydangizga ekanligini bilsangiz shundagina siz o'zingizni unga ixtiyoriy bag'ishlaysiz siz quvonch bilan o'z jonini rabbiyga ishonib topshirgan odamga aylanasiz agar siz o'zingizni iso masihga to'liq topshirgan bo'lsangiz uning panohi ostida bo'lasiz siz vasvasaga tushmaysiz va xafa bo'lmaysiz chunki siz o'zingizniki emassiz xafa bo'lgan va hafsalasi pir bo'lgan odamlar bu iso masihning oldiga uning kimligi tufayli emas balki u ularga nima qila olishi mumkinligi uchungina kelgan odamlardir bizda bunday munosabat bo'lganida osongina bizning hafsalamiz pir bo'ladi diqqatni o'zimizga qaratganlik bizni uzoqni ko'ra olmaydigan qilib qo'yadi biz buning orqasidan hozirgi vaziyatlarimizga iymon ko'zlari bilan qaray olmaydigan bo'lib qolamiz bizning hayotimiz haqiqatdan iso masihda yashiringan bo'lganida biz uning xulq atvorini bilamiz va uning quvonchini bo'lisha olamiz shunda biz tebranmaymiz yoki kemamiz halokatga uchramaydi biz tabiiy vaziyatlarga va shart sharoitlarga asoslangan holda hukm yuritganimizda xafa bo'lib qolishimiz juda ham oson bu ruhning ko'zlari orqali qarash emasdir ko'pincha xudo menga men kutgan tarzda yoki men javob menga aynan hozir kerak deb o'ylagan vaqtda javob bermaydi ammo men orqaga har bir o'tgan vaziyatlarimga nazar tashlaganimda hammasini tushunaman va hamma narsada uning donoligini ko'raman ba'zida bolalarimiz ularning tarbiyalash uchun qo'llanadigan usullarni va tarbiyaning ortidagi mantiqni tushunmaydilar biz barchasini to'ng'ich farzandlarimizga tushuntirib berishga harakat qilamiz toki ular donolikdan naf topsinlar biroq ba'zida ular tushunmasliklari va hali g'o'rliklari tufayli bizning fikrimizga qo'shilmasliklari mumkin lekin ular buni keyinchalik anglab yetadilar ba'zan qiyinchiliklardan sabab ularning itoatkorliklarini sevgilarini va yetukliklarini sinovdan o'tkazish bo'ladi bizning samoviy otamiz bilan bo'lgan munosabatlarimizda ham xuddi shundaydir bunday vaziyatlarda iymon, garchi men buni tushunmasam da, senga ishonaman deydi biz ibroniyliklarga maktubning o'n birinchi o'ttiz besh ularga berilgan xudo vadalarining amalga oshganini ko'ra olmagan biroq shunda ham iymonda mustahkam turgan odamlarning tarifini topamiz boshqalari esa qutulishni qabul qilmasdan azoblangan edilar toki a'loroq tirilishga erishsinlar Boshqalar esa haqoratlar u kaltaklarga u kishanlarga chidar edilar Toshburon qilingan arralangan qiynoqlarga solingan qilichdan o'tkazilgan edilar qo'y va ichki terisiga o'ranib sarson sargardon kesar muhtojlikda va quvg'inda yurar azob uqubat chekar edilar dunyo munosib bo'lmagan bu odamlar sahrolarda tog'larda g'orlarda yerning daraxtlarida darbadar yurar edilar ularning hammasi iymon orqali ma'qullanishga ega bo'lib va'da qilinganini qo'lga kiritolmadilar ular shunday qaror qildilar ular istagan hamma narsa bu xudodir va buning narxi qanday bo'lishining ularga farqi yo'q ular hattoki va'dalarning amalga oshganini ko'rmasdan o'lganlarida ham unga ishondilar ular xafa ham bo'lmadilar yoki vasvasaga ham tushmadilar agar biz xudoga shunday kuchli sevgiga va ishonchga ega bo'lsak biz ildiz otganmiz va o'rnatilganmiz shunda hech qanday bo'ron u qanchalik kuchli bo'lmasin bizni hech qachon larzaga sola olmaydi bunday qobiliyat kuchli irodadan yoki shaxsdan kelib chiqmaydi bu o'z umidini xudoga bog'lab o'ziga bo'lgan umiddan voz kechganlarning barchasi uchun inoyat inomidir biroq hayotni xudoga butunlay bag'ishlash uchun sizning hayotingizni o'z qo'llarida ushlab turgan zotni bilishingiz lozim inoyat kamtarlarga beriladi Shimyon pitor o'zining ulug'ligi bilan ortiq maqtana olmadi u o'zining o'z o'ziga ishonish xulq atvoridan forig' bo'ldi u o'z irodasining kuchli behudaligini nihoyatda aniq ko'rdi u o'zini kamtar qildi endi u xudoning inoyatini olish uchun benuqson nomzodga aylandi xudo o'z inoyatini kamtarlarga beradi bu dars pit or o'z maktubida hammangiz esa kamtarlikka burkaninglar chunki xudo g'amxo'rlarga qarshilik qiladi kamtarlarga esa inoyat beradi deb yozilganida bu uning ongida muhrlangan edi 1 pit or besh besh pit or to'liq umidsizlikgacha yetib borishiga ozgina qolgan edi biz bu haqda qabr yonida rabbiyning farishtasi magdalalik maryamga aytgan so'zlaridan bilib olamiz shuning uchun boringlar uning shogirdlariga va pitorga u sizlarning galiliyada kutayotganini aytinglar u sizlarga aytganidek o'sha yerda uni ko'rasizlar mark o'n olti yetti farishta pitorni alohida tilga oldi pitor sinish arafasida edi biroq xudo tomonidan unda poydevor solingan edi u larzadan vayron bo'lmadi balki yanada mustahkamlandi iso masih nafaqat pitorni kechirdi balki uni qayta tikladi endi larzaga solingan bo'lib u jamoatning markaziy shaxslaridan biri bo'lishga tayyor edi pitor iso masihning xochga mixlanishida aybdor bo'lganlarning qarshisida uning tirilishini mardlarcha e'lon qildi u endi faqatgina xizmatkor qiz bilan emas balki sinedreondagilar bilan yuzma yuz duch kelishga ham tayyor edi u ularning qarshisida buyuk hokimiyat va jasorat bilan turar edi tarixning hikoya qilishiga ko'ra pitor uzoq yillar sodiq xizmatidan so'ng boshi pastga qilib xochga mixlangan u rabbiysi o'lgan o'lim bilan o'lishga loyiq emasligini qattiq aytib turib olgan shuning uchun uni boshini pastga qilib xochga mixlaganlar u ortiq qo'rqmadi qoyining mustahkam asosiga quyilgan toshga aylangan edi hayot sinovlari yuragingizdagi haqiqatni ochib beradi va ko'rsatadi unda xudoga yoki boshqalarga nisbatan xafalik bormi sinovlar sizni yoki xudoga va boshqalarga nisbatan darg'azab yoki ya yanada kuchliroq odam qiladi agar siz sinovlardan o'tsangiz sizni va kelajagingizni yanada mustahkamroq qilib ildizingizni yanada chuqurroq qiladi sinovlardan o'tmasdan turib siz iymonning yo'qolishiga olib kelishi mumkin bo'lgan xafa odamga aylanishingiz mumkin rabbiy men senga xizmat qildim nima uchun men cho'pon bo'lganimda yoshlar guruhimizda do'stlari va jamoatning yetakchilari hurmat qilgan juda qobiliyatli 14 to'rt yoshli bir bola bor edi u omadli ajoyib o'quvchi edi xudoning barcha narsalariga rashkli bo'lganligi uchun u ixtiyoriy ravishda har bir masihiy loyihasiga kirishib ketar edi ba'zida u biz bilan birga missionerlik safarlariga chiqar va deyarli har bir uchratgan kishisiga guvohlik berar edi hayotining bir davrida u har kuni to'rt soatdan ibodat qildi u rabbiydan ko'p vahiylar olar va ularni boshqalar bilan bo'lishar edi uning bo'lishganlari har doim duo baraka bo'lar edi u xizmatdagi o'zining da'vatini anglab yetib o'n to'rt yoshga to'lganida va tebranmas qoya bo'lib ko'ringanida cho'pon bo'lishni xohladi men bu yosh yigitni yaxshi ko'rar xudoning moylanishi unda ekanligini tan olar va u uchun vaqtimni ayamas edim faqatgina bir narsa meni bezovta qilar edi u nihoyatda o'ziga ishongandek ko'rinar edi men unga bu haqda aytishni xohladim lekin hali vaqti kelmagan edi u bir qancha kuchli bo'ronlarni boshidan o'tkazdi biroq mustahkam turishda davom etdi men uning shafqatsiz sinovlarni o'tkazganligiga qarab turib ba'zida balki men unga nohaqdirman deb shubhalanar edim bir necha yillar o'tdi u boshqa joyga ko'chib o'tdi men esa juda ko'p safarlarda bo'ldim biroq biz aloqani tutib turar edik u tubdan o'zgarish va sinish jarayonidan o'tayotganini his qildim bu sodir bo'lishi kerak edi biroq bu qanday bo'lishidan mutlaqo xabarim yo'q edi u o'z vazifasini bajarishi uchun sinovdan o'tishi kerak ekanligini bilar edim bu jarayonning sodir bo'lishi shimyon pitorning elakdan o'tkazilishiga o'xshash bo'lishi kerak edi bu o'spirin o'n sakkiz yoshga to'lganida uning otasi saraton xastaligining davolab bo'lmaydigan turi bilan betob bo'lib qoldi u onasi bilan birga otasi shifo topishiga ishonib ro'za tutib ibodat qildi ularning ibodatiga boshqa iymonlilar ham qo'shildilar uning otasi bor yo'g'i bir necha oy ilgari o'z hayotini iso masihga bag'ishlagan edi otasining ahvoli og'irlashdi xotinim men bu yigit bilan tezda aloqaga chiqishimni so'rab menga qo'ng'iroq qilganida men Alabama ning bir shahrida xizmatda edim men unga qo'ng'iroq qildim va u kimdir unga dalda berishiga va yupatishiga muhtoj ekanligini tushundim xizmatdan so'ng men butun tun mashinada yurib 4 to'rtda uning uyiga yetib keldim otasi shunday og'ir ahvolda ediki shifokorlar uning bir necha kun yashashini aytgan edilar u endi gaplasha olmas edi yigitning esa uning otasi sog'ayib ketishiga ishonchi komil edi men bu oilaga hafsala bilan xizmat qildim va bir necha soatdan so'ng ketdim ertasi kuni ertalab bizga qo'ng'iroq qilib otasining ahvoli og'irlashayotganini aytishdi işte. biz liza bilan darhol ibodat qilishga kirishdik biz ibodat qilayotganimizda xudo xotinimga bergan vahida kasal odamni o'zining oldiga samoga olib ketish uchun uning to'shagining yoniga turgan iso masihni ko'rdik o'ttiz daqiqadan so'ng bu yosh yigit menga qo'ng'iroq qilib otasi vafot etganini aytdi u xuddi avvalgidek tebranmas bo'lib qolgan kabi ko'rindi biroq bu faqatgina boshlanishi edi o'sha kuni kechqurun otasi vafot etganligini aytish uchun do'stlaridan biriga qo'ng'iroq qildi dastakni ko'targanlarida u yerdan yig'i ovozi eshitildi u hayron qoldi nahotki ular allaqachon otasining o'limi haqida bilsalar biroq ular boshqa sababdan yig'lar edilar hozirgina avtohalokatda uning yaqin do'stlaridan biri halok bo'lgan edi u bir kunda otasini va uning uchun qadrli bo'lgan do'stini yo'qotdi sinovlar boshlandi u hayratda parokandalikda va murdadek qotib qolgan edi xudoning huzuri uni tashlab ketgandek tuyular edi bir oydan so'ng u mashinada uyiga qaytayotganida avtohalokat joyiga kelib qoldi u tez yordam ko'rsatish darsini olgan edi shuning uchun to'xtadi to'qnashgan mashinalarning ikkala haydovchisi ham uning yaqin do'stlari edi u ularga yordam berishga urinayotganda ularning ikkalasi ham uning qo'lida vafot etdi mening yosh do'stim o'z insoniy imkoniyatlari chegarasiga ge yetib keldi u ibodat qilib va xudoga sen qayerdasan sen mening yupatuvchim bo'lishingni aytgan edim menda esa hech qanday yupanch yo'q deya yolvorib o'rmonda o'tkazdi xuddi Khud xudo unga orqasini burgandek tuyuldi biroq bu uning shaxsiy kuchi unga ilk bora pand berishi edi uning xudodan jahli chiqdi nima uchun u bularning barchasi sodir bo'lishiga ruxsat berdi uning cho'pondan oilasidan yoki mendan jahli chiqmadi u xudodan xafa bo'ldi va jahli chiqdi u umidsizlik tomonidan yutib yuborilgan edi xudo uning kuchli muhtojlik onlarida unga pand berdi rabbiy men senga xizmat qildim va buning uchun ko'p narsadan voz kechdim ibodat qilar edi endi esa sen meni tashlab ketding u xudoga xizmat qilish uchun tark etgan narsalar evaziga u unga nimadir qilishi shart deb hisoblar edi ko'pchilik odamlar bundan ko'ra kamroq jarohatlarni va ko'ngil sovishni boshdan kechirganlar ba'zilari esa bundan ortiqroq ko'plar xudodan xafa bo'lganlar ular xudo uchun qilganlarini u hisobga olib qo'yishini shart deb hisobladilar ularning xudoga xizmat qilishlarining sababi noto'g'ri bo'lgan biz rabbiyga u nimadir qila olishidan ko'ra ko'proq uning kimligi va u allaqachon bizlar uchun nima qilganligi uchun xizmat qilishimiz kerak xafa bo'ladigan odamlar ularning ozod bo'lishi uchun u allaqachon qanchalik buyuk bahona to'laganini anglab yetmaydilar ular qanday o'limdan najot topganliklarini unutib qo'yishgan odamlar abadiylik ko'zlari bilan qarashning o'rniga dunyoviy ko'zlari bilan qaraydilar bu yigit jamoatga borishni to'xtatdi va noto'g'ri odamlar bilan barlarda o'tirib ularning nopok kechalarida qatnashib ular, ular bilan do'stlashdi u ko'ngli qolganidan hech qanday umumiylikka ega bo'lishni xohlamadi va u bilan bo'lgan aloqalardan qochdi u bu tarzda ikki haftadan ortiqroq vaqt yashay olmadi zero yuragi uni fosh qilgan edi biroq u avvalgiday rabbiyga yaqinlashishni olti oycha rad etdi shundan keyin ham osmon mis kabi qattiq edi xuddi xudoning huzuri hech qayerda yo'qdek bo'lib qolgan edi taxminan bir yil o'tdi va u xudo uning uchun avvalgidek g'amxo'rlik qilayotganini ko'rdi yosh yigit xudoga yana yaqinlashishni boshladi lekin umuman boshqacha tarzda yaqinlashdi u uning oldiga itoatda keldi sinov vaqtlari tugaganidan so'ng rabbiy uni hech qachon tashlab ketmaganini unga ko'rsatdi uning ruhiy harakati tiklanganida u o'zining kuchliligini emas xudoning inoyatiga umid qilishni o'rgandi men keyinchalik ham u bilan aloqada bo'ldim u yarim yildan so'ng menga avval hech qachon xayolimga ham kelmagan narsani o'zida ko'rganini aytdi men xudo xarakteriga ega bo'lmagan odam bo'lganman mening barcha munosabatlarim yuzaki edi otam meni tarbiyalab tashqi tomondan kuchli va o'ziga ishonuvchan bo'lishga o'rgatgan men hech qachon xudo meni ko'rishni xohlagan tasvirga o'zgara olmas edim rabbiy shunday holatimda meni tashlab ketmaganligi uchun undan minnatdorman biroq yuragimni ko'proq siyoh qilgan narsa bu men barlarda yurganim va spirtli ichimlik ichganim emas ammo muqaddas ruhga orqamni burganimdir men uni juda sevaman mening u bilan munosabatlarim avval hech qachon hozirgidek ajoyib emas edi uning hayotida larzaga solishlar sodir bo'ldi o'ziga bo'lgan ishonch yo'q qilindi bu yigit pitor ega bo'lgan poydevorga ega edi va buni hech kim undan tortib ola olmaydi u o'z hayotini va xizmatini mag'rurlikning ustiga emas balki uni endi xudoning inoyatida qurmoqda vasvasalar va xafaliklar hayotimizdagi zaif murt joylarni ochib beradi ko'pincha biz o'zimizni kuchli deb hisoblagan joyimiz bizning yashirin zaif joyimiz bo'lib chiqadi kuchli bo'ronlar undan yoping'ichni olib tashlamagunicha u yashirin bo'lib qolaveradi havoriy Paul yozgan zero biz ruh bilan xudoga xizmat qilayotgan iso masih bilan maqtanayotgan tanaviy fazilatlarimizga tayanmayotgan xatnamiz filipliklarga uch uch biz o'zimizning kuchimiz bilan abadiy ahamiyatga ega bo'lgan hech bir ishni qila olmaymiz buni aytish oson ammo bu haqiqatni o'z borlig'imizga chuqurroq ildiz otishiga ruxsat berish bu umuman boshqa narsadir